أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله تعالى hamda sano payg'ambar alayhissalomga salovat va durudlar aytib suhbatimizni boshlaymiz. Alloh subhanahu va taolo o'zini bandalarini yer yuzida mukarram qilib beradi. Valaqad karramna bani adam, men odam bolalarini hurmatli qildim dedi, mukarram qildim dedi. Lekin hurmatini bilmagan inson haqiqatda hurmatga loyiq bo'lmaydi. Alloh taolo odam bolasini hurmat qildim deyapti-yu, lekin qanday qilib ertaga kunda uni sharmanda qiladi? Eng katta sharmanda jahannamga ichiga kirib ketgandan keyin bundan katta sharmandalik yo'q hayotda. Robbana innaka man tudkhilun nara faqad akhzaita وَمَا لِلْظَالِمِينَ مِنْ أَنْصَارِ deydi Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de. Âl-i İmran Suresi'de. Ey Rabbimiz, eğer sen bir kişini dozaka kırgızgen bulsan, hakikatte onu şermende kılıpsan. Zalimler için hiç kende yardımcıyım yoktur deydi. İn kette şermende, in kette hecalat boruladığın urun bu cehennem saplanadı. Sebebi shunday bir odamlarni ko'rib qolib turib, shunday bir obro' e'tiborga bo'lgan kishilarni hibsxonada ko'radigan bo'lsangiz hayron qoladi odam. Va hibsxonada sizni ko'rmaslikka ham harakat qiladiki, men bilmay qo'ya qolsin deydi uyalganidan. Eng katta sharmandalik, eng katta uyat o'zi aslida Alloh taolo aytganda qiyomatda bo'ladi. Allohni bandalari qiyomatni sharmandaligidan panoh so'raydi. Qiyomatda hammani ichida uyalib qolishlik bu yomon, sharmanda bo'lishlik juda ham yomon ish bo'ladi. Lekin Alloh taolo Qur'oni Karimda valaqat karramna bani adam, men odam bolalarini hurmatli qildim deydi. Ha, odam bolalari hurmatli hayotda. Uni hurmatlisi shundan iboratki, Alloh subhanahu va taolo xalqlarning ichida ko'piga bermagan ne'matlarini berdi. Bu ne'matni bittasi Qur'on ne'mati. Bunchalik katta ne'mat bo'lgan emas. Boshqa payg'ambarlarga bunga o'xshagan ne'mat ham berilgan emas. Muhammad alayhissalomga berildi. Alloh subhanahu va taolo Qur'onga qasam ichdi. Ar-Rahman allamal Qur'on. Qur'onni o'rgatdi deydi. Va allamahul bayan. Bayon qilishni ham, gaplashishni ham o'rgatdi Alloh subhanahu va taolo. Odam bolalarga e'tibor bering hayotiga. Tartibli, nizomli, hech biron bir kamchilik, aybi nuqson yo'q yashashiga e'tibor bering hamma odamlarni. Bir-biri bilan gaplashadi, bir-biri bilan kelisha biladi. Kerak bo'lsa, kerakli o'rinda kulishadi. Musibat o'rinlarida yig'lashadi. Bir-birlariga yordam berishadi. Yer yuzidagi hamma mahluqotlarning podshosi o'zidan katta, o'zidan kuchli mahluqotlarni Alloh subhanahu va taolo insonga bo'ysuntirdi. Insonni ikkita oyog'i bilan yurdirardi. Boshqa hayvonlar ikki oyoqlab yurib ketgan taqdirda ham, lekin ikkita to'rtinchi sizlarni ham ishlatib qo'yadi. Yugurib-yugurib ana shu to'rttalisini ham ishlatib qo'yadi. Ammo inson esa ikki oyog'i bilan tippat yuraveradi. Inson yeyotgan taomlarga e'tibor beradigan bo'lsa, pokizalarni tanlab yeydi. Mabodo unga kir,
yo iflos aralashib ketgan bo'lsa uni yo'qottirib toza holatda iste'mol qilishlikqa harakat qiladi. Bu insonning hurmati emasmi yer yuzida? Toza kiyinib, toza turadi. Vaqtlarini taqsimotlarga bo'lib qo'ygan, ishlaydi. Va hokazo, hammasi taqsimotga bo'lingan. Bunchalik ham hurmat bormi? Yer yuzini xalifasi bo'lib yuribdi, yer yuzini boshqarib, xohlagan ishini bajarib yuribdi. Bundan ortiq hurmat bormi? Alloh subhanahu va taolo valaqad karramna bani adam, men odam bolalarini hurmatli qilib yaratdim dedi. Lekin mana shu hurmatga inson ega bo'lgan inson o'zini hurmatini bilmaslik sababi bilan sharmanda bo'ladi. Qachon? Dunyodami? Ha, Alloh taolo dunyoda sharmanda qiladi uni. Oxiratga bormasin turib. O'layotgan paytda sharmanda qiladi. Oxirgi hayotida sharmanda qiladi. Alloh taolo oxiratda qiyomatda sharmanda qiladi. Undan katta sharmandalik u insonni do'zaxga kirgizganda sharmanda qiladi. Alloh taolo dunyoda hurmatini ko'targan edi, o'zini hurmatini bilmadi. Yaratgan Robbimizni tanimaganligi uchun Alloh taolo shu yuqori darajadan pastga qarab turib urdi. Bu past daraja shundayki, hayvonning darajasidan ham past edi. U inson o'ylab qoldiki, ey Alloh, men hayvon bo'lsam edi deb umid qilib qoldi qiyomat maydonida kofir odam. Lekin Alloh subhanahu va taolo hayvondan past darajani berdi unga. Ammo Alloh subhanahu va taoloni bilgan, tanigan, dunyoda hurmatini bilgan insonlarga Alloh taolo katta hurmat ko'rsatadi. Bu hurmat hovlisi deyiladi. Darul karoma jannatning ismlarining bittasi. Darul karoma hurmat hovlisi. Dunyoda o'zini hurmatini bilib, bandaligini bilib, yaratuvchisini tanib, unga ibodat qilib, dunyoda azgina vaqtini Alloh uchun bergan insonlarni dunyoda ham hurmati bor, oxiratda ham hurmati bor bo'lar. Shuning uchun bu haqida biz chuqur o'ylashimiz kerak. Inson bolasi hurmatli ekan deb turib, o'zini dunyodagi ibodat masalasidagi hurmatini esdan chiqarib qo'ymaslik kerak. Har qanaqa inson bo'lsin, insonlarni ustidan hayot kechiradi. Har qanday bir darajaga chiqqan bo'lsin, baribir shu oddiy insonlarni orqasidan kun kechiradi. Shu oddiy insonlarga muhtoj. Lekin Alloh taolo oddiy inson emas, juda ham yuqori martabadagi insonlarga muhtoj emas. Na farishtaga, na payg'ambarga, na undan katta insonlarga Alloh subhanahu va taolo muhtoj emas. Demak, shunday ekanmi, biz muhtojligimizni bilayuk va muhtoj bo'layuk. Muhtoj bo'lishning belgisi ibodat qilayuk. Alloh subhanahu va taolo bandalarining ichida o'zini hurmatini bilmagan, hurmatidan tashqariga chiqib ketgan insonlarga do'zaxni va'da qildi va ba'zi insonlarni do'zaxga kirishligi aniq ravshan tiniq bo'ldi. Ahli sunna va jamoat e'tiqodi bo'yicha bir insonni do'zaxga deyishlik mumkin emas. Ahli sunna va jamoat e'tiqodi bo'yicha palon odam do'zaxiy inson, bilaman men, avlodi bilan bilaman uni. Ular jannatga tushmaydigan insonlar. Ular boshdan bosh shu ishni qilib kelyapti. U deb turib, hamma iflos so'zni shunga yopishtirib, bu do'zaxiy inson, men buni jannatga kirmasa kerak deb o'ylayman degan gaplar ahli sunna va jamoat e'tiqodi bo'yicha durust emas gaplar. Chunki bir inson ikkinchi insonga hukm berishligi mumkin emas. Lekin qillaqan amallarini aytamizki, falon odamning qo'shqillaqan amali do'zaxqa olib boradi. Mana bu ishlarni qiladigan bo'lsa, do'zaxqa yetaklab olib boradigan ishlar. Men ko'zim bilan ko'rdim, falonchi bu ishni emas, unga 10 barobar ishni qillayapti. Ichiyapti, chiyiyapti, zina qillayapti, barini qillayapti. Shuni do'zaxq deb aytib olasin deydigan bo'lsa, ahli sunna va jamoat yo'q deydi. Kim shu ishni bajaradigan bo'lsa, kofir bo'ladi, do'zaxqa tushiradi. Shu ishni qilyapti, shu kishini kofir deysizmi deydigan bo'lsa, yo'q deydi. Chunki bir odamni do'zaxiy deyishlik, do'zaxqa hukm qilishlik Allohning oldidagi u amr hisoblanadi. Allohning oldidagi hukm. Allohning oldidagi hukmni biz bilmaymizmi? Bu haqida tilimiz jur'at qilmaslik kerak bo'ladi. Ammo Qur'oni Karimda hamda payg'ambar sallallohu alayhi va sallam xabar bergan ba'zi bir shaxslar bor. Do'zaxqa tushishligi
aniq bo'lgan shaxslar bor. Bularning eng boshlig'i Fir'avn. Fir'avn Alloh subhanahu va taoloni inkor qilgan bo'lsa ham tili bilan, lekin qalbini tubidan aniq ishonardi. Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadiki, "Vajahaduha wastayqanatha anfusahum." Ular inkor qildi-yu, biroq ich-ichidan ishonib turishgan edi ular dedi. Musa alayhisalom aytdi, "Fir'avn ko'rmaysan, malolar butun barni yaratgan Alloh emasmi?" dedi. Fir'avn bilardi. Yer yuzida o'zi ko'rib turgan narsalarni birontasini azginasini ham yaratmaganligini o'zi juda yaxshi aniq bilardi. Lekin unda kibri havo bor edi. Kibri havosi bilan ana robbukumul a'la, men eng buyuk parvardigorman degan edi. Men sizlarni eng buyuk parvardigoringiz bo'laman deb turib, o'zini xudoga darajasiga tenglashtirib qo'ygan edi, lekin qalbi bilan Allohga ishonardi. Allohga bor deb tili bilan chiqaranmasa-da, lekin ich-ichidan ishonardi. Hattoki u o'layotgan paytda men dedi, Banu Isroilni xudosiga iymon keltirdim dedi. Iymon keltirdi. Iymon kalimasini aytdi, Allohga tili bilan yolvordi, lekin o'lim talvasasiga kelgan paytdagi tavba qabul qilinmaydi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda bu haqida aytadiki, يَقُدُمُ قَوْمَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَأَوْرَدَهُمُ النَّارِ Qiyamat günü de Fir'aun aldığa çöp durup özünü, halkını, özünü, kavmını doza karıp durup haydab varadı. بِئْسَ الْوِرْدُ الْمَوْرُودُ Kandayan bir ceyman cega epik biter deydi. Bu Fir'aun'u dozakka çöpüge anık, Fir'aun'u biz anık dozak edip ayta olamız. İkincisi, dozaki insanların ikincisi anık haber verilen Valid İbni Mughira. Valid İbni Mughira, sahabi-i kiramlarının içindeki en efzeli den hesaplanan Halid İbni Valid'in adası oladı. Valid İbni Mughira, Halid İbni Valid, Allah'ın kılıcı deyip namga ege boğan sahabini adası. Bu kişi dozakta buluşluğu hakkında Peygamber aleyhisselam haber vergen ve bu kişi hakkında Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an-ı Kerim'de ismini zikir kımasayan bu kişiye işaralar var. Kureyş yığıldı. Kureyş yığılıp toplanıp durup etti ki, bu Muhammed'ni hiç yapılaşıp koyduğun adam çıkmayattı dedi. Valid İbni Mughira shunaqa bir ulug' inson edi. Makkadagi zuama-u Quraysh deb qo'yadi. Quraysh'ni ko'zga ko'ringan namoyandasi, kattalari edi. Hajga kelgan hojilarga o'zini yonidan har kuni 10 tadan tuya so'yardi. Bitta emas, kelgan hojilarga o'zini yonidan pul olmasdan 10 ta tuya so'yardi har yili. U kishining boyligi shu darajada ko'p ediki, agar u kishini mollari tijoratdan keladigan bo'lsa, Makkani eshiklariga sig'may qolar ekan, hamma tomondan kirib kelar ekan. Ka'bani qurishda bir tomonini o'zi qurgan. Va Ka'bani chetidagi, atrofidagi o'rab qo'ygan Ka'ba posh deputi pardasini bir yil Qurayshni o'zi almashtirar ekan, yig'ilib turib hamma Quraysh. Bir yil Valid ibn Mughira almashtirar ekan. Shuncha darajada puli ko'p bo'lgan va juda ham ko'p yaxshi ehsonlar qilgan, aqlli, xushli, dono, Quraysh hurmat qiladigan mana shunday inson bo'lgan. Quraysh yig'ilib aytdiki, bu Muhammad bilan gaplashadigan hech kim bo'lmayapti deganki, kelinglar men bilan gaplashib kelay dedi. Quraysh xursand bo'ladi, borib gaplashadi. Payg'ambar alayhisalom bilan gaplashgandan keyin bo'ldingmi dedi, bo'ldim dedi. Bo'lmasa meni ham eshiting deydi. Aytdi. Payg'ambar alayhissalom uni da'vat qilmaydi, tag'in Qur'on o'qiydi. Ba'zi rivoyatlarda Sol surasini o'qiydi. Ba'zi rivoyatlarda
Nisa surasını okuydu. İnna Allah ya'murukum en tu'addul emanati ila ahliha. Allah Ta'ala amanatlarını öz egelerine topşırışlıkka buyuradı degen tahsirçan ayetlerini okuyandan keyin biraz eşitettiğin tohta deydi. Qaytarış yana deydi. Yana okup yerlettiğin boldu yeter deyip ağızına koyattığın inlemek yeterdi. Peygamber aleyhisselam buran bir gap etmeydi. Bazı bir rivayette bu güdeyem şirin sözler eken. Güdeyem okuladığın sözler eken. Tepesi meyve bir edigen. Pası nihayette küçük. Buran bir paske çükmeydigen. Undun tepesine bir nerede çıkıp etmeydi. Fakat yine hemen mesela üstüde yürüdigen sözler eken. Dedi degen ketadi. Kureyşin aldığı bar turup nima kerak bor deydi. Qo'ysalaringchi deydi. O'ziga qo'yib qo'ylan deb ketib qoladi. Quraysh aytadiki, deydi, bu ham ketdi deydi. Bu ham Muhammadga qo'shilib ketdi. Degandan keyin Abu Jahl aytdi. To'xtanglar deydi, hozir men bari o'zim gaplashib kelaman deydi. Abu Jahl bilasizlarmi kimligini? Bu ummati Muhammadni Fir'avn hisoblanadi. Shaytonning fikriga kelmagan ishlar Şeytanın fikriyle işleye kemen işler, Ebu Cehil yekegen. Bir günü Kureyş yığılıp Peygamber aleyhisselamı öldürüş üçün meclis, konferansı yüştüredi. Hem yaktın kette kette adamlarını çakıradı. Şundan Necid'in bir çal kırp gelirdi, bir besona kay çal, o çal özellikle de şeytan boladı. Çal şekli de Peygamber aleyhisselamı kurutuş maktadı da, ana şu yığılışka meclise katlaşadı. Fikirler ortaya taşlanadı, taşlanadı, taşlanadı. Bayağı çal, Necid'i geç çal, olmaydı. Yakşamaz bu. Koşulmayman deyip duruyordu. Şimdi lan Ebu Cehil bir fikrini etedi. Necid'i geç çal, şeytan oh deydi. Bana şu fikir deydi. O çalını başına kelmeyen fikir, şeytanını başına kelmeyen fikir Ebu Cehil'e geldi. Ha, şeytandan kuşluydu bu. Şeytan bilmedi ki adaşlardan yollarını bu bilen. Toktanlar ben bari yaklaşık gelemen emekim bilen dedi. Bağırtlarına iyi yemek dedi. Biz iştik dedi. Siz Muhammed tamamı ötüp getirsiniz. Kureyşler bütün beri dedi bir hafta geliştirdi. Size bir pul yığı bir mahşemiz. Mal dünya yığı bir mahşemiz. Ne aklıma bağlanın? Ben Kureyş'in en kette adam olsa menge mal dünya gelemez diyen de siz Muhammed'ini aldığa verip ilik sözler ettirip Muhammed bir mal talep kılıyakana kendisi dedi. İştik Kureyş dedi. Yok ama ona kabul etmek mümkün olmaz dediğin, sel bir karakan valide bunu mu görür? Mena körezen dediğin şart da turdu. Turup, Kureyş yığılıp durgan cayga bağırdı. Kureyş yığılıp durgan cayga bağırdı turup, ey menye karaların dedi. Muhammed'ni kezzap deyip etkisseller dedi. Bıram bir yalgan yapır geldiğini bileseller mi dedi. Yok dedi işte. Cinli desen bitten dedi. Hiç cinli bu tür dumalab yatkanını gördün mü dedi. Cinlerin tutkanını gördüler mi dedi. Yok dedi işte. Hani Muhammed'ni falsi de bitkesseller dedi. Hiç fal aşkanını kördülerini gösterler deyince yok dedi. Hemen yok yok deyip duruyor. Ularan toktadı. Bu masa ne demeyiz dedi. Kureyş dedi. O zaman neye karşı yapız deyince. Bu masa ne demeyiz dedi. Oyla turtakın. Ha dedi. O sihirgar dedi. O sihirgar. Körmeyizler mi dedi. Ata bilen balanın ortasına ecret var yattı dedi. Hocayın bilen kulun ortasına ecret var yattı dedi. İri bilen ayağının ortasına ecret var yattı. Bu sihir emez mi dedi. Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an-ı Kerim'de dedi ki Zerni ve men halakutu vahide. Yalgız ben onu yaratken adamı menge koyup koy dedi. Ben onu yalgız yaratken dedim koyup koy menge dedi Peygamber aleyhisselam. Ve cealtu lehum mâlen memdûde. Ben onga Güdeyem king mallar, köp mallar, farzandlarını bergen idim. Ve cealtu lehum malan mamduda ve banina shuhuda. Ballar, farzandlar ve unga hamtavahlar. Onu fikrige dalda beredigen guvohlarni qilib qo'ygan edim. Ve cealtu lehum malan mamduda ve banina shuhuda ve mahattu lehu tamhida. Güdeyem king açıp organ edim dedi. Allah Ta'ala Kur'an-ı Kerim'de bu şakir etti ki innehu fakkara ve kaddar. O oyladı, fikir kıldı, tefekkür kıp gördüken Allah Ta'ala etti ki fakkut ile kayfe kaddar. Kandagam yaman oyla koydu dedi.
qandayam yomon fikr qildi, la'nat bo'lsin bu fikr qilganga dedi. Summa qutila kayfa qaddar, yana so'ngra dedi Alloh taolo, halok bo'lsin fikr qilgan odam dedi. Qandayam yomon fikr qildi, qandayam yomon o'ylarni qildi dedi. Summa abasa va basar, keyin nima qildi? Basharasini turishtirdi. Vastakbar, kibri havo qildi. İl hada illa sihru yu'tar, bu ta'sirchan sehrgar dedi payg'ambar alayhisalom. Ta'sirchan sehrgar boshqa narsa emas dedi Alloh taolo Qur'on Karimda aytadi. Shu oyatlarni oxirida aytadiki, sa uslihi saqar, uni saqarga kirgizaman dedi. Uni men saqarga kirgizaman dedi Alloh subhanahu va taolo. Demak, payg'ambar alayhisalomni tafsirlari bilan payg'ambar alayhissalomni davridagi mana shu holat bilan biz aytamizki, Mug'ira, Valid ibn Mug'ira, u ham do'zaxga tushadigan aniq kishilarni jumlasidan hisoblanadi. Navbatdagisi Amr ibn Luhay. Amr ibn Luhay payg'ambar alayhissalom kelishidan biroz oldin Arab jazirasidan chiqqan kishi bo'ladi. Ibrohim alayhissalom dinida ibodat qilib kelayotgan arablarni dinini bu kishi o'zgartirib buzib tashlaydi. Kasal bo'lib qoladigan Shamga boradi. Shamga borsa ular butga sig'inar ekan. Arab mamlakatlarida but bo'lgan emas edi, Ibrohim millatidan kelayotgan edi. Unga bir butni hadya qilishdi. U butni oti Hubal edi. Kabani oldiga kelib qo'ydi, tag'in odamlarni shunga sig'intirdi. Va ko'pgina shariatda yo'q narsalarni o'ylab, topib chiqib, shariatga kirgizib, Ibrohim alayhissalom dinini buzib tashladi. Payg'ambar alayhissalom aytdiki, "Men Amr ibn Luhayni do'zaxda ko'rdim" dedi. İçək çavaqlar şimdə çıxıb dedi. İçək çavaqlar çetirə aylanıb yürərdi dedi. Çünki birinci bub durub, səyyəbə səyibə dedi. Yəni, tüyələr haqqıdağı, şəriyyətdəqi yox bir nərsəni qanagən. Qaysı bir tüyə, törtdə getmək et, oğul tuğa doğan bolsa, oğul tuğa doğan dinkəyin, boldu onu qoyarərkən, butlar qata durub. Sağımız şəyəm qaram idi, minişəyəm qaram, bu butlar üçün ətərgə bir nəzər idi. Mana shunga o'xshagan bir yo'q narsalarni dinga aralashtirib qo'shvardi. Shuning uchun e'tibor berish kerak bu masalaga. Dinda yo'q narsalarni dinga qo'shadigan odamlar bor. Unda qilish kerak ekan, bunda qilish kerak ekan, oshni oldini balanchiga xabar berish kerak, birinchi mana yeyish kerak, u yerib balanchiga bo'lish kerak, bu yerib pustanchiga bo'lish kerak. A bersak beraversin uni, lekin shariatda shunaqa ekan, bu shariat hukmi, din hukmi deyiladigan bo'lsa bu dinga qo'shimcha qo'shilayotgan bo'lib qoladi. Alloh saqlasin bundan. U Amr ibn Luhay Ibrohim millatini o'zgartirganligi uchun Alloh subhanahu va taolo uni do'zaxga kirgizdi. Payg'ambar alayhisalom bu haqida xabar bergan. To'rtinchisi do'zaxga tushadigan kishilarning aniq to'rtinchisi Ibrohim alayhisalomning dadalari Azar. Payg'ambar alayhisalom aytadiki, qiyomat kunida Ibrohim alayhisalom dadasi Azarga yo'liqadi. Azarga yo'liqib turib, holati shunday bo'ladiki, yuzi chang bosib yotgan, yuzi nihoyatda g'amgin, qayg'uda adasini topadi. Adasiga qarab aytadiki, "Ey otajon, men sizga aytmadim, menga ergashing, men sizni to'g'ri yo'lga boshlayman deb aytmaganmidim?" desa, "O'g'lim, aytganiding, endi men senga teskari ish qilmayman, endi ergashaman" deydi. Shunda Ibrohim alayhissalom aytadiki, "Ey Alloh, qiyomatdan seni sharmanda qilmayman deb aytgan eding. Otamdan mana rahmatingni uzoq qilibsan, bundan ortiq men uchun sharmandachilik bormi?" deydi. Alloh subhanahu va taolo aytadiki, "Ey Ibrohim" dedi, "otang kofirlardan bo'lgan. Otang kofirlardan bo'lgan" deb turib, haligini zihga aylantirib qo'yadi. Zih deb turib ko'rayotgan bo'lsangiz, sherlarni quvib yurgan bir itga o'xshagan bir maxluq bor-u, uvillab yuradigan. Diyana deydimi? Ana shunaqa aylantirib qo'yadi. Zih deydi arab tilida shuni. Qanga aralashgan, balchiqqa aralashib ketgan shu bir maxluqqa o'xshatib qo'yadi tag'in. Oyog'ini tegiga qara dedi Ibrohim alayhissalomga. Oyog'ini tegiga qarasa bayg'anaqa aylanib qolgan. Keyin do'zaxga qalab turib uraqtiriladi. Ibrohim alayhissalomni dadalarini. 5-ci və 6-cı dozaqqa düşlüyü anıq boğan şəxslər Nuh hamda Lut alayhissalamın ayəlləri. Allah subhanahu wa ta'ala Qur'an-ı Kerimdə bunlar haqqında bizlərə xəbər verən. Vadrib lahum məsələn. Allah Taala mərhəmət qılıb aytdı ki, Təhrim surəsində.
biz deydi Nuh bilan hamda Lutni ayollarini sizlarga misol qilib keltiryapmiz. Kanasa tahta abidayni min ibadina. Bizni ikki solih bandamizni ostida edi. Fahonatahuma ikkalasi xiyonat qildi. Xiyonat qanda qanda? Diniga xiyonat qildi. Diniga ergashmadi. Erini dini bilan birga bo'lmadi. Erini e'tiqodi bilan birga bo'lmadi. Fahonatahuma unga xiyonat qildi. Faqila dukhulan nar ma'a dakhilin. Do'zaxga kiradigan odamlar bilan birga kiringlar deyildi deydi ular uchun. Gohida shunda odamlar bor. Erlari namoz o'qiydi, erlari taqvodor. O'zini islomga ko'rsatib turib, lekin eri ketgandan keyin yo eri borligida eri e'tiqod qiladigan emas, eridan boshqa ishlarni qilib beradigan ayollar ham bor. Payg'ambarlarning ayollari bo'lib turib do'zaxdan qutulmagan ekan. Abzardachi qarindoshning ichida bir damla chiqadigan bo'lsa, hammamiz shafoat qiladi deb turib so'yinib yuradi ayollar. Axir ertaga kunda bir narsa qilar ekansanlar tasallar ham deb. Nuh alayhissalom, Lut alayhissalom ayolini olib kiranmagan ekan. Shuni so'rashi imkoniyati ham, kuchi ham yetmaydi ularni. Chunki xiyonat qildi. Moligami, dunyosigami, cho'ntagigami, uyigami? Yo'q. Diniga xiyonat qildi. Dinida bular yurmadi erlarining dinida. Allohning shariati yurmaganligi uchun ularga vaqila dukhulan naro ma'ad dakhilin do'zaxga kiradiganlar bilan birga do'zaxga sizlar ham kiringlar deb aytiladi. Bir ayol taqvodor bo'ladigan bo'lsa, eri kofir bo'ladigan bo'lsa, eri ya ayolini iymonli bo'lgan yerdan bermaydi. Xuddi Fir'avnga ayolini iymon keltirganligi yerdan bermagani kabi. Navbatdagisi 6-7 sakkizinchilari Qorun, Xonon hamda Ubay ibn Xalaflar. Qorun mol dunyosi juda ham ko'p bo'lib ketgan, vaqtida Musa alayhissalomning keyingi darajada Tavrotni biladigan olim bo'lgan, Alloh taolo unga mol dunyo bergandan keyin qutirib ketgan, Allohning dinini tanimagan, Allohning miskin bandalarga haqqini bermagan, o'zi moliyavi boyligi bilan maqtanib yurgan Qorun hamda Fir'avnning vaziri, Fir'avnga aql berib turgan, Musa alayhissalom shariatini to'sishlikka harakat qilgan vazir Xomon hamda Ubay ibn Xalaf payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni payg'ambarligiga qarshi chiqqan kishi, bu uchalasi ham do'zaxda bo'ladi. Man hafaza alayha kanat lahu nurun kanat lahu nurun va burhanun va najatun yawmal qiyamah. Kim 5 vaqt namozni muhofaza qilsa, vaqtida o'qiladigan bo'lsa, qiyomatda u uchun nur bo'ladi. Qiyomatdagi zulmatni o'tdi, qop-qorong'ilik joydan o'tadi. Shunda namozlar nur bo'ladi. Va najatun, najot bo'ladi, qutulib qoladi sirot ko'prigidan. Alloh taolo payg'ambar alayhisalom aytayapti. Va man lam yuhafiz alayha, kim shu 5 vaqt namozni muhofaza qilmasa, o'ynasa, bir o'qib bir tashlab ketib turib, shundan vaqtini kechiktiradigan bo'lsa, ular mana bu do'stlar bilan bo'lar ekan. Qorun, Xonon, Ubay ibn Xalaf bilan birga bo'lar ekan. Alloh saqlasin. Bular jahannam ahllari. Undan tashqari Ubay ibn Xalaf payg'ambar alayhisalom oldiga kelib turib, chirigan suyaklarni olib kelib turib, shunda qo'li bilan ezib-ezib turib, puf deb "Ey Muhammad, mashu chirigan suyakni kim tiriltiradi?" dedi. "Kim tiriltira biladi?" deganda payg'ambar alayhisalom nima dedi? "Alloh tiriltiradi. Alloh taolo suyakni tiriltiradi. Seni ham tiriltiradi. Seni Alloh taolo do'zaxga kirgizadi" dedi. "Seni Alloh taolo o'ldiradi, seni do'zaxga kirgizadi" dedi. Bu sahih xabarlar. Yasin surasida keladiki, "Vadarobalana masala va nasiya xalqahu qala man yuhyil izoma va hiya ramim." Bizga chirigan suyaklarni uqalab turib, buni kim tiriltiradi deb turib misol keltirayotgan kishiga qaramaysizmi deydi. U o'zini avvaldagi yaralganini esini chiqarib qo'yib turib, kibri havo qilyapti deydi. Bu Ubay ibn Xalaf bo'ladi. Ubay ibn Xalafki payg'ambar alayhisalom qarab turib, "Mana" deydi, "men seni o'ldiraman" degan. Payg'ambar alayhisalom aytdiki, "Balki men seni o'ldiraman" degan. Uhud jangida payg'ambar alayhisalom ashablariga aytdiki, "E'tibor berib turinglar, Ubay ibn Xalaf kelib qolmasin" dedi.
Kim bilan xabar berishdiki, Ubay ibn Halab kelyapti dedi. Payg'ambar alayhissalom ko'rib uchib kelayotgan ekan. Mana Muhammad, men seni o'ldiraman dedi. Payg'ambar alayhissalom aytdiki, atrofdagilar qachinglar sizlar dedi. Shunda ikkalasi ro'baroma ochiq-ochiq turdi. Payg'ambar alayhissalom najdasini poylab bitta yotgan edi, mana shu yerlar ochiq turgan ekan. Shunda najda shuni mashni tilib ketadi. Xuddi azgina bir narsa tilib ketganda qalam chiqmaydi, boshqa ham qilmaydi uncha. Shuni tilib o'tib ketgandan keyin qulab otadan. Qavurg'asi sinib, ho'kiz bo'kirgandek bo'kiradi. Sheriklar kelib turib, nimaga bo'kiryapsan? Nima bo'ldi? Qaytinga nima bo'ldi desa, bir joy qanamapti, nimaga baqiryapsan dedi. Agar dedi, mashhur bo'lgan ish dedi, butun Hijoz ahliga bo'lganda Hijozda hammas o'lib qolgan bo'lardi. O'lmaysan desa, ichajang, ichajang ishasa hammasu desa, Muhammad aytib qo'ygan o'ldiraman degan, bo'ldi men o'ldim dedi. Makkaga yetmasa shu holatda o'lib qoladi. Payg'ambar alayhissalom payg'ambar bo'lib turib, faqatgina umrida bir insonni o'ldirgan, bir insonni bu ham bo'lsa Ubay ibn Halab bo'ladi. Payg'ambar alayhissalom boshqa hadisi borki, payg'ambarni o'ldirgan va payg'ambar uni o'ldirgan odam jannatga kirmaydi degan. Payg'ambarni o'ldirgan va payg'ambar uni o'ldirgan bo'ladigan bo'lsa, hech qachon ikkalasi jamlanmaydi. Payg'ambarlar albatta Allohni ne'matlari ichra jannatda bo'ladi. Hamda navbatdagisi 9 hamda 10-uncisi Abu Lahab va Ummu Jamil. Payg'ambar alayhisalomni amakilari Payg'ambar alayhisalomning amakilari Abu Lahab Alloh taolo Qur'oni Karimda tabbat yada Abi Lahab va tabb Abu Lahab qurudi. Halok bo'ldi Abu Lahab dedi. Ma'na anhum maluhu va ma kasab. Mol dunyosi ham kasbgan narsalar ham foyda bermas, asqatmay qoldi, foydasi tegmay qoldi dedi. Va imro'atuhu hammalatal hatob. Ayoli esa o'tin ko'tarib kirib ketadi. Boshoq bilan o'tinni ko'targan bo'yicha qaqa fijidiha hablum min masad. Shu o'tlarni, o'tin bo'lgan o'tinlarni arqalab turib do'zaxga kirib ketar ekan. Payg'ambar alayhisalom amakilari nima uchun? Qarindoshlar islomda foyda bermaydi, agar u diniga, uni iymoniga, uni amaliga ergashilmaydigan bo'lsa. Hamda navbatdagi 11-uncisi, bu ham payg'ambar alayhisalomning amakisi, bu ham payg'ambar alayhisalomning yaqin tug'ishgan amakisi Abu Tolib. Abu Tolibchalik payg'ambar alayhisalomga dinni rivojiga yordam bergan bir inson bo'lmasa kerak. Abu Bakr Umarlara unchalik yordam bermaydigan bir davrda o'zini moli bilan, o'zini obro'si bilan payg'ambar alayhisalomga yordam bergan amakisi do'zaxda bo'lar ekan. Amakilari Abu Tolib vafot etayotgan paytda payg'ambar alayhisalom oldiga kirdi va Abu Jahl shayton ham shu tepasida edi. Ikkita sherigi bilan. Ey amaki dedi, faqatgina og'zingizda la ilaha illalloh deb ayting dedi. Men shu kalima bilan Allohning oldida hujjatlashay dedi. Kim bilan siz najot topa bilasiz? Faqatgina la ilaha illalloh deb aytoring bo'ldi dedi. Deb tursa shu yerda ham Abu Jahl aralashtirib, u Abu Tolib Abdul Muttalibni dinidan boshqa dinda o'lasanmi? Shuncha ota bobolarning diniga oyoq qo'yasanmi, tupuryasanmi degan gapni aytaverdi. Payg'ambar alayhisalom, ey amakijon, la ilaha illallohni ayting dedi. Allohni oldamas bilan hujjatlashaman dedi. Bu la ilaha illalloh faqatgina til. Til namoz, zakot, roza emas, o'lyapti. Shuni aytqon dedi, men shu bilan hujjatlashaman degan paytda Baxtul ora aytdi, Abu Tolib dedi. Abdul Muttolibni dinidan boshqa dinda o'lmoqchimisan deb turardi. Qarab turdagan Abdul Muttolibni millatidaman, dinidaman deb qaytish bo'ldi. Payg'ambar alayhissalom aytdiki, sizga shuncha yordam bergan edi. Shafoatingiz shu kishiga bo'lmaydi deganda, bo'ladi dedi. Do'zaxning eng sayoz joyida bo'ladi. Oyoq kiyim kiyiladi. Oyoq kiyimida tovoni tarafida bir cho'g' bo'lib turib, shu cho'g' u kishining miyasini qaynatib turadi dedi. Biron bir kun chiqmas ekan Abu Tolib. Abadiy do'zaxda qoladi. Chunki Alloh subhanahu va taologa shirk keltirgan edi. Alloh subhanahu va taolo jahannam ahlidan saqlasin. Jahannam ahlini amalidan saqlasin. Alloh subhanahu va taolo do'zaxga olib boradigan har bir yo'llardan, amallardan bizlarni
uzoq qilgan bo'lsin. Subhanaka allohumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk bi rahmatika ya arhamar rahimin. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن وأنتم مسلمون أي إيمان كذلك كشتر faqatgina mo'min bo'lgan holatda vafot etishga harakat qilinglar. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum va ahlikum nara. Ey iymon keltirgan aziz birodarlar, sizlar o'zingizlarni hamda oilalaringizni do'zaxdan qutqarib qolinglar, saqlanglar do'zaxdan. Va qudu hannas va hijara. Do'zaxda yonadigan yaqinli odamlar bilan toshlardan iborat bo'ladi. Imomi azam rahmatullohi alayhi mana bu oyatni tafsirida aytadiki, Qur'oni Karimdagi eng qo'rqinchli oyat mana shu oyat bo'ladi degan ekan. Qur'oni Karimdagi eng qo'rqinchli oyat mana shu bo'ladi. Chunki Alloh taolo kofirlar uchun tayyorlab qo'ygan do'zaxdan mu'minlarni qo'rqityapti degan ekan. Haqiqatda shunday birodarlar. Har kim o'zini hamda oilasini do'zaxga kirmaslik uchun harakat qilib qolish kerak. Do'zaxga olib kiradigan amallar qaysilar? Do'zaxga olib kiradigan amallar juda ham ko'p bo'lib, bularning eng kattasi Allohga shirk keltirish hisoblanadi. Innahu may yushrik billahi faqad harramallohu alayhi al-janna. Kim Allohga shirk keltirgan bo'lsa, Alloh taolo unga jannatni harom qilgan. Va ma'wahun nar, uni joyi do'zaxda bo'ladi shirk keltirgan odam. Amali zolimina min ansor, zolimlar uchun biron bir yordamchi ham bo'lmaydi u kunda. Shirk keltirishning Allohdan panoh so'ranglar. Payg'ambar alayhissalom oldiga kelib turib, eng katta gunoh qaysi degan paytda Alloh taolo seni yaratib turib, Allohga shirik qo'shlaring dedi. Shirkni gunohi juda ham katta, oqibati juda ham og'ir bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo kechmaydi bunaqa gunohlarni. Ikkinchi do'zaxga olib kiradigan amallarning ikkinchisi uququl validayn, ota-onaga oq bo'lishlik. Payg'ambar alayhissalom aytdiki, ota-onasiga oq bo'lgan odam jannatga tushmaydi dedi. Do'zaxga olib kiradigan jannat harom bo'lgan kishidan yana navbatdagisi dayyuslar. Dayyus o'zini ahlini, o'zini ayolini, o'zini qizlarini qizg'onmaydigan odam. Fohisha ishlarda ham bemalol ko'rib turib, indamay o'tib ketaveradigan odamni otini dayyus deydi. Bunaqa odamlar jannatga kirmaydi. Jannatning eshigiga ham yozib qo'ygan dayyuslar kirmasligi deb. Kirmaydi u yerga deb. Do'zaxda saqlanadigan amallar qaysi? Do'zaxda saqlanadigan amallar roza. As-somu junnatun dedi Payg'ambar alayhisalom. Roza qalqondir. Roza bilan do'zaxdan inson saqlanar ekan Payg'ambar alayhisalom xabar berdi. Yana do'zaxda saqlanadigan amallarning bittasi sadaqa berishlikdir. Ittaqun-nara valav bishiqqi tamratin. Do'zaxda saqlaninglar agarchi xurmoni yarimini berib bo'lsa ham dedi. Agar topmasangizlar shuni yarimini ham dedi. Bitta yaxshi so'z aytinglar dedi. Bir odam bilan gaplashayotgan paytda yomon so'z aytmoqchi bo'ldingiz degin, kelib qo'y sadaqa qilaychi deb turib, yaxshi so'z aytsangiz ana shu uchun sadaqa bo'ladi. Shu yaxshi kalimangiz ertasi siz bilan do'zaxni o'rtasiga tushadi. Kirgizmaydi, yondirmaydi u kalima. Payg'ambar alayhissalom yana aytadiki, kim qalbidin, qalbidin tubidin La ilaha illalloh deb aytadigan bo'lsa, u odam uchun do'zax o'ti haromdir degan ekan. Alloh subhanahu va taolo bil men o'zimni hamda sizlarni avvalgi qilgan gunohlaringiz uchun kechirim so'rayman. Zira Alloh taolo gunohlarni kechirguvchi, rahmatiga olib jannatiga pok suratda kirguvchi zotdir. Barakallohu li va lakum fil Qur'onil azim va nafa'ani bima fihi min al-ayati va zikril hakim va taba alayya va alaykum innahu huvat tawwabur rahim. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إي الله بندلره الله كلامه قلق صلنلر الله كلامه قلق صلنلر الله عز وجل قرآن كرمده يا أيها الذين آمنوا
sallu alayhi va sallimu taslima. Ey iymon keltirgan kishilar, payg'ambarga salovati, salomlar aytinglar deyapti. Allohumma salli ala Muhammad va ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrohim va ala ali Ibrohim fil alamin innaka Hamidu Majid. وارض اللهم خلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية صحابة أجمعين وارحمنا معهم واحشرنا منهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أشهد أن لا